Jichadni boy bor ekan, puli ko'p ekan. Qitir uylansa, bir senga bir nimani ayamaykon. Kechqurun bilan uyqulari yetmay tushlar ko'rib chiqdi ekan. Arq yomon tushlanib. Keyin afandiga kelibdi. Afandi debdi. Shu nimadir oxirgi paytlar har xil tushlar ko'ryapman, yomon tushlar. Juda ham yomon. Shu bir 2-3 kundan beri o'zim bitta tush ko'ryapman, hech anamasiga tushunmayapman. Nima deyishini siz bilmaysizmi debdi. Nima tushlarni ko'ryapsiz o'zi debdi. Keyin nimadir debdi, yig'lab o'tirgan bachani ko'raman pastyanni. Faqat bitta bacha yig'lab o'tiribdi. Keyin yana shokolad ko'raman bir bron soatdan keyin. Ko'zimga faqat shokoladlar ko'rinaveradi. Keyin 3-chi narsa ko'rayman, faqat gandonni ko'raman. Uyg'onib ketaman shu gandonni ko'rib yomon bo'lib desa, afandi nima deydi ekan? Boy, bacha yig'lab o'tirgan bo'lsa shokolad olib beringda. Gandon deb aytaykondir baribir deydi. Afandi yana doktorga boribdi, doktorga boribdi, doktor asbobim turmayapti. Xotinim injiq bo'lib ketgan, aytganimni qilmayapti, hech bo'lmayapti, turmayapti, nima qilsam ham bo'lmayapti. Har xil dorilardan ham eshitdim bo'lmadi, yordam bermadi. Iltimos yordam bering doktorjon deb. Doktor aytdi, buni iloji bo'l debdi. Chakki dorisi bor debdi, Viagradan ham o'tib ketaygona bo'l debdi. Lekin debdi, bitta ichasi debdi. Kim bo'ldim, eshitdingizmi debdi? Bo'ldi debdi. Uyga kelgandan keyin har doim kida yana o'sha bilganini qilib, hamma pachkani bir martaga ichiyordi. Bir martaga ichgan afandi asbobi shuni aytib turgan ekan, endi hech yotmagan ham buni asbobi. Xotinni ushlab iznasilt qildi, xotini yig'lab uydan qochib ketibdi. Uydan qochib ketib otasini uyiga bordi, qaynotasini yubordi, qaynotasini ham ushlab qilibdi iznasilt. Qaynonasini yubordi, qaynonasini ham iznasilt qilibdi. Hamshalar, hamshalarini ham iznasilt. Vez qishloqda iznasilt qildi, hamma qochib ketgan. O'rmonga qochib ketgan. Bu zerikib ketgandan nima qilishini bilmay doktorga telefon qilayotgan ekan. Doktor, doktor debdi, qilmagan odamim qolmadi debdi, iltimos yordam bering asbobim yotmay qiynalib ketdim endi debdi. Shu paytgacha turmay zaybal qiladi, endi yotmay zaybal qilyapti. Nima qilsam bo'ladi debdi. Kim debdi sizga debdi, tok berish kerak, impuls berish kerak, tok berib o'ldirish kerak, bo'lmasa o'lmaydi u debdi. Boshqa iloji yo'q debdi. Tokka qo'ying debdi, zaryadchik bilan 2 marta tok bering debdi, o'ladi debdi. Keyin hay debdi, zaryadchikni ketirib ulaygan ekan, u yoqdan o'sha o'rmondan bular hamma vez qishloq qochib ketgan, maslahat qilaygan ekan, qaynotasini yuborayotgan ekanlar. Qaynota borib ko'ring qani desa, yo'q men bormayman degan qaynotasi aytdi ekan. Kim bitta yoshroq bachani yuboribdilar, san borib qaragin qani debdi, nima qilyapti debdi afandi debdi. Kim bacha boribdi. Borib buni aytirizadan qarasa, bu zaryadchik ulaygan ekan asbobiga. Keyin turzoy yonidan baqirib ketdi, qochinglar, qochinglar deydi ekan. Ha, nima bo'ldi desa, yana u zaryadkaga qo'yibdi asbobini deydi ekan. Jurnalist sirkka kelib, eng katta fokusnik sehrgardan so'raygan ekan. Siz debdi, bu fokusni qayerga o'rgangansiz? Mana ayolni yashik ichiga tiqib, ikki bo'lak qilyapsiz debdi. Fokusnik aytdi, buni sirri ko'p debdi. Men nimaga desangiz, yoshligimdan beri shug'ullanaman bu bilan. Yoshligingizdan beri kim bilan shug'ullanadingiz? Qanday qilib sinagansiz? Bilasizmi debdi, yoshligimdan mani ukalarim, apalarim ko'p debdi. O'shalarga sinaganman debdi. O ukalarim, apalarim ko'p ekan. Nashta sizlar oilaga desa, bilasizmi? Bizlar oilaga 8.5 ta deyarmish fokus.